Biza lekin bu safardagi shu adını o'tirajak vaqtda telefon etdik. Keling, aha, joyingizni adınızda o'tirib oling, keyin xursand bo'lib keldi Zo'r. Hammasi havo. Zo'r. Уже so'nib, masalan, 2 yilda to'lab qo'ygan pulingiz hali shaharda hech kim bitirmadi-ku 2 yilda. Ishi iyun oyida 18% ham bo'lib turibdi. Masalan, bu tushishi mumkin, chiqishi mumkin foizi. Kredit asosida bo'ladi. Bitib qurilgan, yashab turilgan uyni olib biladi. Kotlovan emas. Ha, ana. Eng ishonchli kompaniya Versa City kompaniyasi. Men o'zim to'g'risi Xalqimizga maslahat ko'p, lekin bizani ofisimizga kelishi kerak. Ko'p odam tushunmay, 3 xonali uydan boshlang'ich to'lovsiz olsam bo'ladimi deydi. Boshlang'ich to'lovsiz olsa bo'ladi uni ham. Lekin kelsa ofisga tushuntiriladi подробно. Ofisga kelsalar biza hammamiz tushuntiramiz. Bizada 4 dona sotuvchimiz bor shu narsalar uchun. Ishonchingiz uchun rahmat. Biza xudo xohlasa hammani ishonchini oqlaymiz deb o'ylayman. Ha, shunda subsidiya bo'yicha sizlarda nalar ko'p, to'g'rimi? Variantlar. Ava variant ko'p. Bizada 33 kvadratdan boshlab 81, 93 kvadratgacha uy bor. Hozir o'sha Versalda bitgan yerda. Tushundim. Endi qarang, hozir ko'pchilik odam so'raydi-da, subsidiyani deydi, o'zingiz dokumentini to'g'irlab berasizmi borsak? Ya sizdan bitami hamma narsa deb turibdi-da. Shuni xalqimizga to'g'irlab tushuntirsak. Yo'q, bizada subsidiyani to'g'irlasangiz, biz uni to'g'irlab berib bilamiz, u davlat tomonidan beriladigan narsa-ku. Lekin biza boshlang'ich to'lovini o'zlarimiz to'lab berib, Keladi. Ko'p odamga tushuntirib uy berdik. 33 kvadratli uylarni, masalan, 38 kvadrat. Ko'p odam tushunmay, 3 xonali uydan boshlang'ich to'lovsiz olsam bo'ladimi deydi. Boshlang'ich to'lovsiz olsa bo'ladi uni ham. Lekin kelsa ofisga tushuntiriladi подробно. Hozir masalan uzoqda turib telefon aytib turibdilar, boshqa aytib turibdilar, to'g'ri tushunib bilmay turibdilar bizani. Ofisga kelsalar biza hammamiz tushuntiramiz. Bizada 4 dona sotuvchimiz bor shu narsalar uchun. Tushundim. Assalomu alaykum, assalomu alaykum Temadamiz kanali obunachilari. Yana bugun xudo xohlasa Versal City qurilish kompaniyasidan sizlarga chiroyli yangilik qilamiz. Subsidiya bo'yicha и keyin 0% dan joy olish bo'yicha keyin oldindan 50% pulini to'lab, xohlasangiz 30-40% pulini to'lab joy olish imkoniyatlari bor ekan bo'ladi. Hozir shular haqida sizlar bilan batafsil suhbat olib boramiz. Buning uchun sizlar bir laykni bosib, bizani поддержка etib, layklarni bosib, shu nima deydi, aktiv bo'lib tursangizlar, xudo xohlasa sizlarga chiroyli ma'lumotlarni chiqarishga harakat qilamiz. Dilnoza bilan birgalikda. Dilnoza, salomlashsangiz bo'ladi. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Xudo xohlasa yana Dilnoza bilan bugun birinchi videomiz sizlar uchun yana qurilish kompaniyasi to'g'risida, nima deydi, yana joy olishlar to'g'risida ko'p-ko'p videolarni chiqarib boramiz. Bizani kuzatib borsangizlar bo'ladi. Dilnoza, endi ketamiz. Shunda xudo xohlasa birinchi 50% pulini to'lab, ya'ni nerdan boshlab veraylik? Yani? Qaysidan? Vesal yangi uylaridan. Ava, misol hozir yana tayyor joylar bor, to'g'rimi? Ava, ava. Ichidan necha xonadan sotilgan, necha xonadan qolgan. Shuni ham aytib o'tsangiz bo'ladi. Hozir bu yerda 320 xonadon bor, общий 8 podъезд bor. Shundan bizada 300 dona xonadon sotilgan, 20 dona xonadon bor. Bu 20 dona xonadonni ichida bir xonalidan 3 xonaligacha xohlagan etajlaringizdan topsangizlar bo'ladi. Sizlarda 0% dan joy olish imkoniyati bormi? Bor, lekin bu Versaldan, bu qurib bitirilgan joydan emas, endi quriladigan yerdan bor. Yangi O'zbekistondanmi? Котлован etapdan bor. Ha, tushundim. Shundan olsangiz bo'ladi. Endi qarang, hozir yana subsidiya to'g'risida dim ko'p odamda ne bor, ha? Og'riq bor, to'g'risi. Tushuncha yo'q. Tushuncha yo'q. Men o'zim ham to'g'risi tushunibman. Ko'pchilik endi dokument to'g'irlagan, nera borishini bilmaydi. Ammo u keyin u dokument to'g'irlagandan keyin birovlar o'ylaydi ekan, hali kotlovandan olsa oladi, olsa bo'ladi degan ekan. U ko'pchilik aytadi, bitgandan olsa bo'ladi deydi. Shuni ozgina o'zingiz tushuntirish Yo'q, berib bering. Subsidiyani masalan davlat ishida ishlaydigan odamlarga berdik-ku. Ava. Beriladi-ku, davlat tomonidan beriladi. Keyin buni faqat kredit asosida olsa bo'ladi. 360 milliongacha bo'lgan uyni xarid etsa bo'ladi. Lekin kredit asosida bo'ladi. Bitib qurilgan, yashab turilgan uyni olib biladi. Kotlovan emas. Ha, ana. Shuni Foizli bo'ladi, 18% bo'ladi. Endi hozirgi 2025 yil ishi iyun oyida 18% ham bo'lib turibdi. Masalan, u tushishi mumkin, chiqishi mumkin foizi. Masalan, keyingi oyda yo keyingi yilda. Hozirgi vaqtda 18% ham bo'lib turibdi shu narsa. 18% dan bitadi. Tushundim. Endi hozir yana nechik nalaringiz bor, imkoniyatlar bor? Imkoniyat Joy bizada xarid qilish uchun. Eng yaxshi imkoniyat menimcha hozir biza endi qurib turgan yer deb o'ylayman. Mana shunday sizga ham investitsiya kerak. Ishlab yurganingizdan keyin manga ham investitsiya kerak. Ana shuni Uni ustidan pul minadi deysiz, deyapsiz. Yo'q, pul minadi, ava. Endi masalan o'zini pulini to'laysizdan. Masalan, bir narsani olasiz, bo'lib-bo'lib bergandek bo'ladi. Рассрочка bo'ladi-ku. Foizsiz bo'ladi, ana shunday bo'ladi. Hozir masalan necha so'm pul to'lasak bo'ladi unga? Bir 30%ini to'lab o'tishingiz kerakda. Masalan, ikki xonali domimiz necha kvadrat? Ikki xonali 51 88 kvadratdan boshlanadi, 88 kvadratgacha bor. Ikki xonali uy bu yerda. Shu Yangi O'zbekistonda. 51 kvadratingizga necha so'm pul to'lasa bo'ladi hozir? 100 million ham bormaydi. Bormaydi. Yo'q. 88 kvadratining? 88 kvadratda 130, 120 shunaqaroq bo'lib boradi. Keyin arendani ustini to'lab boraverammi yo o'zingiz bo'lib grafik chiqarib to'laydi. berasizmi? Masalan, yana kvadrati ko'proq olsa, biza uni 36 oyga bo'lib beramiz. Agar kvadrat kamroq bo'lsa, endi 24 oyga shunday bo'lib to'lasa bo'ladi. Выгодный bo'ladi u, masalan. Tushunarli. Tushundim. Endi ko'pchilik odamda hozir to'g'risi pul bor. Bankka qo'yganim yaxshi edi bu pulni deydi. Bular joyi qachon bitadi deydi. Boshqa deydi. Sizlarda joy o'zi qachon, masalan, sotilib boshlandi котлован dan, to'g'rimi? Ava. Necha loha garantiya berib tursiz hozirgi kunda bitishini? Endi garantiya hech kim bermaydi, lekin biza ish o'rni 22 yilda boshlaganmiz. 24 yil dekabr oyida odamlarni oldindan o'tirganmiz. 22 yilni yoz vaqti boshlanadi bu yer. Iyunda edi. Bu 24 dokumenti yil. Kadastri bitsa, o'zlaringiz telefon urasizlarmi yo ular xabarlashib turishi kerakmi? Ular o'zlari xabarlashsa bo'ladi. Biza lekin bu safardagi ish o'rni oldindan o'tirajak vaqtda telefon etdik. Keling, aha, joyingizni oldingizda o'tirib oling, keyin xursand bo'lib keldi hammasi havo. Zo'r. Уже sevinib, masalan, 2 yilda to'lab qo'ygan pulingiz hali shaharda hech kim bitirmadi-ku 2 yilda. Yana bilinmaydi. Yo'q, hali 2 yilda bitirgandan ko'rmadim, to'g'risi. Men ham unifirma Dokumenti ko'rmadim. bilan birga bitganini ko'rmadik. Kadastri bitib, hammani oldindan o'tdidan. Bizlar ham xursand, ular ham xursand bo'ldilar hammasi. Уже yashab o'tirdilar, yana ko'rib turganingizdek. Shunda subsidiya to'g'risida yana ozgina bo'lsam, qisqacha bo'lsam sizlarga tushuncha berdik deb o'ylaymiz. Yana ham to'lovlar bo'ladigan bo'lsa, xalqqa yengillik tarafi bo'lsa, ayting hozir vaqtini. Yana necha yengillik taraflari bor? Joy olish uchun nishatsalar yana, nishatsalar bo'ladi. Maslahat bering yana xalqimizga. Xalqimizga maslahat ko'p, lekin bizani ofisimizga kelishi kerak. Masalan, bizadagi uylarni ko'rib, birsini tanlab, keyin biza ularga, masalan, osonroq yo'llarini tushuntiramiz. Og'a, masalan, to'lovingiz yo'qmi oldindan? Biza ishini to'lab beramiz size. Agar yo'q, man to'lovim bor, lekin mana shunday ulug'roq joy kerak desa, vunnin ham bor bizada. Bizda har xil variant bor. Просто hozir man telefon urib turibdilar, boshqa aytib turibdilar, hammaga javob berib bilmay turibmiz birinchidan. Ikkinchidan, nima deydi, hamma narsani to'liq yetkazib berib bilmay turibmiz odamlarga. Kelsalar Shuning uchun biladilar. Ava, ofisga kelishlari kerak. Tushundim. Ofisga endi kelsa baribir ustida zo'r tushunadi. Ava, endi ko'rsatgan ham Telefonda- yaxshi-ku baribir ichiga girizib, endi bu xonangiz bo'ladi, endi bu bo'ladi, подробный bo'ladi-da hamma narsa. Tushundim. Hozir ish o'rdan именно shu Versal City'ni shu mashalanday shu здания sidan bitgan здания dan joy olishlari uchun qo'limda necha so'm puli bo'lsa, shuni to'g'ri olib biladi kelib hozir tayyorini. Bitib turibdi Puli как раз. bo'lmasa ham kelib olib biladi. Puli bo'lmasa ham olaman. Ava. Buni ishga oladi u. Quruq dokumentatsiyasi uchun pul chiqaradi, o'zini adini o'tirib olish uchun. Keyin biza qolgan summasini 30%ini to'lab berib, bir xonali uy berib bilamiz u odamga. Masalan, endi kvartirada yashab turib, bir xonali uy uchun ham rozi bo'lib turgan odamlar bor-ku. Endi hammani ham imkoniyati bor emas Buni axir. masalan siz 30%ini to'lab bersangiz, masalan hozir bir xonani 30% necha so'm bo'ladi? Bir xonani 30% endi uydan kelib chiqadi, kvadratidan Misol kelib chiqadi. Kvadrati bir 40 necha kvadrat misol hozir. 40 necha kvadratmi? Bir 100 millionlikmi, 121 millionlik. Siz to'lab berasizmi shu pulni? Ava, biza to'lab U beramiz. keyin necha hisoblashadi sizlar bilan? Biza yemenim bo'ladi-da. Kreditga qo'shib chiqariladi u pul. Ha, o'zi oyma oy keyin grafik chiqarib beriladi. Ava, unga Hay? grafik chiqarib beriladi. Masalan, necha so'mdan tushadi oyi hozirgi kunda? Eng o'rtacha summasi. 4 million 200, 4,5 milliondan oshiqroqdan tushdi bir xonaliniki. Ha, oldindan to'lamaydi. Ava. Shu har oyda 4,5, 4 million 200 Ava. to'lab boraveradi. Ava, shunday bo'ladi. Ha, zo'r ekan unda. Unda yaxshi. Unda bu imkoniyatdan foydalansangizlar bo'ladi, obunachilar. Versal City'ga tashrif buyuringlar, yana shunday imkoniyatlar bor bugungi kunda. Dilnoza sizlarga to'liq ma'lumotlarni berib turibdi, xudo xohlasa. Nima deydi? Joyi kvartiradan to'g'risi hozir 300 3 million, 3,5 million o'tiribdilar to'g'risi. Ava. 3 va yo onni ozgina pul qo'shib berasiz. Boni 4 million 200 bo'lsa, necha so'm qo'shadi shunda? 3 million bo'lsa 1 million 200 qo'shadi, to'g'rimi? 200 ming. 1 million 200 ming so'm qo'shgan bilan o'zingizni yangi xonadoningiz bo'ladi. Yangi joyda yashaysiz, yangi atmosfera, yangi qo'shnilar deydi. Hamma narsa yangi bo'ladi ish qilib. Qisliqmang, ishi eng ishonchli kompaniya Versal City kompaniyasi. Men o'zim to'g'risi kelib hamma dokumentatsiyasini o'rganib, undan keyin to'g'risi o'zim ishonch qabul qildim. Men to'g'risi quruvchilarni, quruv kompaniyasini ko'psini ishine ishonmayman to'g'risi. Sababi shunday bo'lgan Sizni tushunaman. Hayotimda ko'p narsa bo'lgan, shuning uchun ishonmanim uchun ham kelib именно dokumentlarni tekshirib, undan keyin reklama chiqarishga, shunday videorolik chiqarishga harakat qildim to'g'risi. Ishonchingiz uchun rahmat. Biza xudo xohlasa hammani ishonchini oqlaymiz deb Xudo o'ylayman. xohlasa. Esa boshqa ma'lumotlar bo'lsa, qolgan ma'lumotlar sizlarga kerak bo'ladigan bo'lsa, pastda telefon nomer qo'yamiz. Shu telefon nomerlarga bog'laninglar, aynan shu qizlar sizlarga chiroyli ma'lumotlarni beradi bugungi kunda. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Bugungi bizlarning temamiz qurilish kompaniyasi bo'yicha yana Versal City bilan chiroyli bir tema qildik. Sizlarga yoqqan bo'lsa, laykni tirs ettirib bosib qo'ysangizlar bo'ladi. Rahmat, salomat bo'lasizlar.